assalomu alaykum, mana mal podcast. Bugun ayni damda trendda bo'lib turgan futbolimizdagi shaxs, Bunyodkor jamoasi rahbari, o'sha bannerlar tinmay ko'tarilayotgan, ketishi so'ralayotgan Bunyodkor jamoasi rahbari Murod aka Aliyev bugungi podcastimiz mehmoni bo'ladilar. Murod aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Taklifimizga yo'q demasdan vaqt ajratganingiz uchun avvalo tashakkur. Rahmat sizlarga, chaqirganingizga ham sizlarga rahmat. Bu yoqqa suhbatga chaqirganimizdan menimcha bilsangiz kerak, bugun juda ko'plab sizga yoqmaydigan savollar bo'ladi va juda ko'plab narsalar haqida suhbatlashamiz. Tayyor bo'lsangiz, boshlaymiz. Mayli. Baribir endi xohlaymizmi yo'qmi, o'sha birinchi beriladigan savol bannerlar haqida bo'ladi. Ikki turdan beri avvaliga Qashqadaryoda Qarshida ko'tarildi. Birinchi banner sizni iste'foingizni so'rab fan klub tomonidan, so'ng Bunyodkor stadionida Lokomotivga qarshi o'yinda yana bir bor bu narsa takrorlandi. Mana shu banner masalasida fan klub bilan suhbatlashdingizmi va hozir bu bannerni ilinishini asosiy sababi sizni fikringiz bo'yicha nima? Endi bu yerda nima desa bo'ladi? Avvalambor birinchi natija hozir kunda hammani bezovta qilyapti. Fan klubni ham, rahbariyatni ham, o'zimizni ham natija asosida hozirgi bo'layotgan voqealar ham o'z-o'zidan kelib chiqyapti. Fan klub bilan gaplashdim. Fan klubdagilar bilasizmi? Fidoilari ham bor, jon kuydiradiganlar ham bor, lekin fan klubdagi hozirgi vaziyatni tushunmaydiganlar ham bor. Endi to'g'ri, Bunyodkor hech qachon bunaqa boshlamagan. Azgina nima deydi, bizda ham o'zimizni ustimizda qilingan ishlar qay darajada to'g'ri bo'ldi, qay darajada noto'g'ri bo'ldi, buni ozgina vaqt ko'rsatadi. Birinchi masala, biza shu sezonga tayinlanayotgan paytimizda asosiy maqsadimiz boshqa ishlar bilan ozgina jalb bo'lib qoldi. Nima ish bilan? Masalan, xabaringizlar bor, Rivaldo va Denilsin ishi bir necha yillar davomida cho'zilib kelayotgan paytda, to'g'ri, bu bir adashmasam 15 yil bo'ldi. Ko'p yuristlar ishladi, ko'p nima bo'ldi, lekin shu davrga bizaga iminda shu mashi sezon boshlanishiga yaqin xabaringizlar bor, Bunyodkorga FIFA tarafidan nima qo'yildi, qo'yildi va bu masalada biz juda katta ish olib bordik. Masalan, mashi Rivaldani necha yillik davomida qilingan da'voda necha pul summa edi Rivaldo va Denilson umumiy hisobda? Rivaldoniki endi haqiqatdan ham katta summa edi. Umuman obshi olganda, hammasini olganda biz juda sezilarli darajada biz kamaytirdik. 10 million dollar edi. Dollardan 11 ga yaqin edi. Bu juda ham nima deydi, o'zimiz birgalikda yuristlar bilan ishladik, boshqa qildik va klub bu o'zi topgan daromaddan va bir necha yilga cho'zib beradigan bo'ldik. Yuristlar bilan gaplashib Rivaldoni tushuntirdik vaziyatni. Ular ham shunga roziligini bildirdi va biz bu ishni yopdik. Masalan, bu bilmayman qanchalik odamlarga bu qiziq, qanchalik anaqa, lekin bu juda katta, menimcha vaqt ko'rsatadi, katta ish bo'ldi. Chunki bu yillar davomida kelayotgan muammo edi, kelib chiqayotgan muammo edi. Endi bu albatta bahona bo'lmaydi bizaga. Asosan shu narsa bilan biz ozgina jalb bo'lib qoldik. Qolaversa, komandamizni sal omadsiz ham boshlagani biz uchun mana Qizilqumda uyda o'ynadik, xabaringizlar bor. Haqiqatan ham birinchi start omadsiz bo'ldi. Kelgan legionerimizni, varatalarimizni bor o'zini bu bizning chempionatimizning boshlanishini bunaqa darajada bo'lishini kutmaganmi deymiz, o'zini ozgina hayajonda yo'qotish bo'ldi. Buni bilsak bo'ladi varatarimiz ham. Mana hozir kunda shu varatarimiz ham mana hozir oxirgi o'yinda Nasaf Lokomotivda o'zini o'zim ko'rsatdi. Demoqchimanki, har bir legioner ham o'zi sira bevosita sirasi kirishib keta olmaydi. Endi uchun vaqt kerak bo'ladi. Mana o'ylaymanki,
bu qolgan legionerlarimiz ham o'zini o'yinini topib oladi degan umiddamiz. Xo'p, mavzudan chekka chiqib ketib qoldik. Keling, men yana ham biroz orqaroqqa qaytib boshlayman. Bu haqida saytimizda ham chiqdi, men o'zim ham kanalda yozdim. 2-aprel sanasida sizni ustingizdan yozilgan shikoyat xati va unga qo'l qo'ygan bunyodkorni 10 ta xodimi va u 6 varoqli qog'ozda qo'yilgan ayblovlar informatsiyasi ommaga taqdim etildi, sizdirildi. Buni barchamiz yozdik. Bu haqida u yerda yozilgan juda ko'plab gaplar bor. Keyin bu narsa ustida men shaxsan o'zim jurnalistik surishtiruv o'tkazganimda umuman boshqacha vaziyat bo'ldi. Ya'ni o'sha qo'l qo'ygan tomonni aksariyati biz buni bilmasdan qo'l qo'ygandik deb aytib o'tdi. O'zimni mana shu narsaga sizning reaksiyangiz qanaqa bo'ldi? Mana shu informatsiyaga, ya'ni sizni ustingizdan yozishgan va u yerda qo'yilgan ayblovlar juda ham jiddiy ayblovlar edi. Bilasizmi, bunyodkorda 300 dan ortiq ishchi ishlaydi. Kollektiv 300 dan oshiq, 150-230 ga yaqin hozir. Bunda akademiyada umumiy hisobda 300 da, umumiy hisobda. Endi e'tibor bering, qo'yganlar 10 kishi qo'ydi. 10 kishidan 2 kishi mani qo'lim emas, men qo'ymadim deydi. Qolganlari bizaga rivalda ishi bo'yicha edi. Biz o'g'on o'qimaymiz. Kechiring bizga deb mana shu masalani ko'rib chiqishdi. Mayli, bu rahbariyatga yozildi, tekshirishdi, boshqa qilishdi. Men o'zimga mana hozir bemalol kelib, sizga suhbat qilib ana qotgan xuddi shunaqa buni o'qiganimda, bilganimda hech qanaqa o'zimga reaksiya bildirganim yo'q. Sababi u yerda Xudoga shukr halollik bilan ishlayapman. U yerda hech qanaqa haligi qing'ir qilish ishlar yo'q, boshqasi bunaqa narsalar yo'q. Xodimlar bilan ham gaplashdim, kechirim so'rashyapti. Biz bilmadik deydi o'sha qolgan 8-tasi. Endi ular kimlar? Kimlar desa, endi qolgan bittasi shofyor, boshqasi endi u eski rahbariyatdan qolgan haligi odamlar endi ana qilib o'zini animasini qilib. Endi bu ham qay ma'noda bu ham bir zakaz bo'lgan. Endi qolgani endi qanaqa zakaz bo'lgan? Endi zakaz bo'lgani shu ko'rinib turibdi, o'sha tekshiruv jarayonida hatto buni ko'rsatsa haligi yanada jiddiyroq bo'ladi yoki ketadi degan masalada bo'ldi. Men o'ylaymanki, endi bu xudo, ya'ni sizni ish o'rningizni olish uchun zakaz bo'lmi? Shunaqa bo'lsa kerak, endi buni ham haligi qaytamiz, ishlaymiz deganlar endi orqamdan ko'rib turibmiz, bilib turibmiz nima bo'yapti, nima qo'yapti. Endi bilasizmi, bitta narsa. Rahbariyat qo'ydi, rahbariyat oladi. Men bu joyda haligi ushlab, yo'q, men uchun kerak bu joy degan fikrdan yiroqdaman. Aytishadi-yu, kreslo bilan to'g'ri egasi bo'lmaydi deb. Qachondir ketadi, qachondir keladi. Hozirgi kunda vaziyat shunaqaki, da xatolik o'tdi, qanaqa xatolik o'tdi. Balkim mana shu seleksiya ishidadir, hozir vaqt ko'rsatadi. Bizani niyatimiz shunaqa ediki, yosh o'zimizni akademiyaga chiqayotgan bolalarimiz yonimizdagi qo'yib, legionerlarni o'ynatib, yosh bolalarimiz ham saviyasini oshirishadi. Bilasizmi, hozirgi legionerlarimiz o'ynayotgan legionerlarimiz o'zimizni mahalliy futbolchilardan kam oladi, maoshlardan olib kelgan. Unaqa juda katta maosh emas ularniki. Birinchidan, bu birinchisi. Ikkinchisi, legionerlar murabbiy olib kelayotganda baribir murabbiyni fikrini olasiz. Men o'zim general direktor o'tirib olib, ma'mun olasan, pistonchini olasan deyilmaydi. Kollektiv, o'tta sportivniy direktor, seleksioner va murabbiyga topshiriladi, oxiri bizlar bilan maslahatlashib qo'yiladi. To'g'ri, murabbiylarimizda xabaringiz bor, Xorvatiyadan olingan murabbiylarda. Xo'p, keling, mana murabbiy haqida mavzu ochildi-ku, men avvalroq orqaroq qaytaman. Kristinindan boshlandi iste'fo. Kristininni Qirg'iziston terma jamoasidagi yaxshi Osiyo Kubogidagi ishtirokidan keyin ko'pchilik tanigan edi va u Bunyodkorga keldi va Bunyodkordan mavsum yakunida ketdi. Uni o'rniga keyin ketma-ket murabbiylar kelishni boshladi. Avvalgi Xorvatiyadan hech qayerda ishlamagan Buballani chaqirdinglar. U ketgandan keyin o'rniga mahalliy kadr Anvar aka G'ofurov bo'ldilar va vroji yomon ham ishtirok etmayaptidir, keyin yana Stefan, yana Zaytullayevni, keyin Zaytullayev qo'yildi. Shu ketma-ketlikni to'g'risi tushunmadim. O'zi Bunyodkor jamoasida muqim murabbiyning yo'qligi nima bilan bog'liq? Endi bilasizmi? Yo, o'yin falsafasi hozir bir aniq ko'rinmayaptimi? Endi
o'tgan yili yozda birinchi kurs tugashga yaqin ishga keldimman. Etfiliyada bo'lsa, o'sha paytda Murod Otajonov bilan brigadada o'tda hikmatlarda ishlayotdi ular. Endi ketma-ketiga yutqizishlar bo'ldi. Namangandan yutqizuv bo'ldi, Qizilqum, o'zimiz anaqadan. Majbur bo'lib biz endi qidirish boshladik murabbiylarni. Endi maslahatlashib shu pro litsenziyaga ega bo'lgan murabbiyni endi maosh kamroqqa biz jalb qildik. Buni katta murabbiyni ochiqlay olasizmi? Maosh qanchalik Krestininki? Krestininki bor yo'g'i 6000 edi. 6000 dollarda. 6000 dollarda. Bu unaqa katta pul emas. Bu Superliga murabbiylarini talablari bilan o'lchovdi. Qanaqa? O'lchovdi. Men bilamanki, bir xil murabbiylar endi balkim ikkinchi tur murabbiylar shunaqa olar. Lekin o'lchovida bir yarmidan yarmi. Bir necha barobar kam demoqchi. Bir necha barobar kam. Shunga biz rozichilik bilan uni olib keldik. Brigadalari ham juda o'zi arzimagan 1.5-2000 dollar olardi yordamchilari. Xo'p, endi unga biz vazifa qo'ydik. Vazifamiz anadan iborat ediki, komandamizni 6-talikka olib kirish va to'g'ri shundan bolalarimizdan foydalanish. Xo'p, endi jarayonda YouTube bo'ldi, kamchilik bo'ldi, yutqizuv bo'ldi, unga ham qiyin bo'ldi, boshqa qilam. Lekin bitta jihatidan men sal xafa bo'lgan joyim hech qachon chiqib yoshlarimiz o'yinini kuzatmadi. Kristin. Dubl o'yinini, boshqasini yoshlarga e'tibor bermadi. Men unga vazifa qo'ydim. Keyingi yilga baribir mahalliy futbolchilardan jamoa tuzishimiz kerak. Ko'proq endi legionerlarga qaraganda o'zimizni. Xo'p, legionerlarga ham mayli nima qildik? Unga ruxsat berdik. Sizda bo'lsa braziliyalik keldi, chap himoyachi, unaqa juda ham kuchli emas edi. Serb keldi, uni ham u taklif qilgan. Endi qanaqa bizga biz unga va anaqa qilganmiz, sharoit yaratganmiz, uni olib uni taklif qilgan shuna. Ya'ni o'ziga yoqqan. O'ziga yoqqan. Endi bu pozitsiyada O'zbekistondagi futbolchilar yomon emas. Mana hozir o'ynayotgan Mahmudov, Mahmadjonov o'ynayapti. O'sha paytda ham u kuchliroq edi. Endi qarasam, keyingi yilga unaqa juda katta anaqa yo'q bo'ldi. Unga qo'yilgan bir disiplinada ham bir narushenie endi ko'rindi, boshqa qilindi. Jamoaning o'rtasida ozgina nima deydi, kelishmovchilik ham xiyol bo'ldi-da. Katta futbolchilar bilan kichkina anaqa futbolchilar orasida ham. Shunga bizi mana bizda sport direktori Islom Imomov bilan maslahatlashib, biz endi Xorvatiyadagi futbolni o'zimizga endi olib kiradigan bo'ldik endi maslahatlashib, qani qanaqa. Nega aynan bu ballarni tanladinglar? Nimaga? Nima qiziq tomoni bor edi? Buni pro litsenziyasini hisobga olmasa, boshqa bir katta jamoada o'ynamagan edi. Endi ko'proq yoshlar bilan ishlagan. Ya'ni boshqarmagan. Boshqarmagan. Yoshlar bilan ishlagan deb o'yladik endi. Mana endi shunaqa bir nima qilishdi? Bilib nima sport direktor bilan anaqani seleksionerlar menga shuni taklif qilgan uchun biz endi ko'rdik, boshqa qildik. Endi bir tortib ketadigan nimasida ishonch bo'ldi. Tushunasizmi? Endi mana chempionat boshlandi, ko'rdik. Endi bir xillarni bilasizmi? Fikr bo'ladi. Mana chet elini qancha olib kelsa, pulini qo'yadi, yo'q qanaqa. Xo'p, bu ballarning maoshi qancha edi? Bu ballarning maoshi ham katta emas edi, 10000 edi. 10000 edi, yordamchilarida 4000, 3000 mana shunaqa edi. Ular katta bu anaqa maosh emas. Endi hozirgi kunda O'zbekiston futbol haligi murabbiylari ham undan ko'proq oladi. Biz mahalliy murabbiylarimizning maoshi bundan kattaroqmi? Kattaroq, bir xillarda kattaroq endi. Masalan, ishchimizga qaraganda. Shuning uchun budjetga qarab olib kelindi-da. Ko'rib, boshqa qilib. Xo'p, o'sha paytda mahalliy biror bir murabbiyga berib ko'rish varianti yo'qmidi? Mahalliy murabbiylarga kim mudora ishlagan, haligi hammasi komandada, normal komandalar ishlayapti. Endi bir yana fikr bo'ldi, Lushanni qaytarish, uni ham bir anaqamiz ko'rmadik endi. Qanaqa oxirgi yillarda ishlamadi chiqatdi. Tushunasizmi? Shuning uchun endi bir anaqada qoldik. Endi keyingi vaziyatga o'tadigan bo'lsak, ketgandan keyin iste'fodan keyin biz Anvar G'ofurovga komandani topshirdik. Mana Anvar, sen billalashib hammamiz o'zing ko'rsatgan deb. Maqsadimiz ham o'zi shu edi. Brigadaning ichida Anvar zborga bordi, Anvar ko'rdi, sen Anvarga aytuvdik, sen bulardan anaqani olgan, qanaqa
murabbiyli nimasini tajribalarini debdi. Shu kelajakda bizani vazifamizni o'zidan mahalliy futbol murabbiyini tayinlab borish edi. U shu Anvarga qo'yganimizda Anvar birinchi o'yin xabaringlar bor Namangan bilan Durang o'ynadik. Xo'p. Ikkinchi o'yin keyin AGMKga yutqizdik 1-0. Endi Anvarga aytdik, Anvar juda ham vaqtimiz kam. Biz qop ketamiz agarda bugungi atakka uyushli futbol o'ynamasak, hujumkor futbol o'ynamasak. Anvarni ko'rgan bo'lsangiz, faqat ko'p to'shlandi. Buna hujumimiz kam bo'ldi. Unaqa deyarli vaziyatlar juda kam. Keskinlik kam bo'ldi. Shuning uchun biz Anvarga berganimizdan keyin kubok o'yinlari boshlandi. Bu yerda biz kubokda chiqdik, lekin oxirgi nima deydi, daqiqada oxirgi o'yinda hal qildik. Lekin ikkita o'yinni biz birinchi ligani komandasi bilan Durang bo'ldi ikkita o'yinimiz. Lekin birinchi ligani komandasi juda ham urinyasi past komandaga biz unaqa yutuq olib kela olmadi Anvar. Shuni o'yladikda shu yerda biz yana tajriba to'playotgan, o'sha yerda Italiyada yurgan, o'zimizda o'ynagan, Zborning o'ynagan murabbiyni shu o'zimizga jalb qildik. Oylik kam, uniki ham juda katta emas. Uzaytullayev unga ham kelishdik. O'zingni ko'rsatasan, keyin o'zimizni haligi nima deydi, bu yog'ini keyin yana kelishamiz. U mana Uzaytullayev hozir birinchi o'sha kubokda olib chiqdi birinchi o'rin bilan va mana hozirgi natijamiz Nasafda Durang o'ynab keldik va Lokomotiv hozir yutdik. Ha, buni tushundik, lekin Bunyodkor jamoasini atrofida juda ham negativ energiya ko'payib ketdi. Ayniqsa mavsum boshidan boshlab bu ballarni ketma-ket yutqizishi, Anvar G'ofurov bilan Duranglar seriyasi, Zaytullayevni kelishi qandaydir 8 tur ichida 3-chi murabbiy ishlayapti jamoada va hozir Bunyodkorda xaosmi yo tashqaridan shunday ko'rinyaptimi bizga? Bunyodkorda hozir hamma narsa o'ylaymanki joyida. Murabbiylarni ham shtabida, o'yinchilarni ham hech qanaqa muammo yo'q. Lekin yana aytaman, nima haligi nima ko'rmaslik bo'lmaydi dedi-ku. Shu paytda guruch ko'rmaslik bo'lmaydi, qanaqadir xalaqit qiladigan odamlar ham bor. O'sha asosan nima deydi, murabbiylarga yo menga nisbatan deydi-ku, komandaga nisbatan yuragidan daj ishlayotganlarning bir xillari yuragidan hech qachon bizga hozir yon bosmayapti. Nimagadir men tushunmayman bir anaqa. Qanaqa tushunish mumkin buni? Buni o'sha ishlayotganlar eski bir holiga qaytmoqchi, bir boshqa xohlayapti, rukavosi o'zgarishini xohlayapti yana. Mashinaqa odamlar ham bor. No, endi buni vaqt ko'rsatadi. Ya'ni aytaman, agarda men ham uchrashib fan klub bilan gaplashdim. Menga ham haligi og'ir juda buni ko'tarish. Bu narsalarni qo'limizdan kelmasa, haligi aytganimdek, men rukovsga kirib, iste'foni bemalol so'rayman. Lekin hozir kunda shu ahvolda tashlab ketishim bu martlining ishi emas. Buni to'g'rilash kerak, hammasini joy-joyiga qo'yishimiz kerak. Va kelajakda haligi yo vaqt ko'rsatadi va rahbariyat o'zi hal qiladi. Kim ishlashi, kim ishlamasligini. Bu joriy mavsumda jamoa bir nechta legionerlar oldi va bu legionerlarni bir qarashda hammasi mahalliy futbolchilarimiz darajasida ekanligi ko'rinib turibdi. Masalan, Bunyodkordek katta akademiyasi bor klub legioner olishi o'zi aslida mantiqqa to'g'ri kelmaydigan narsa emasmi? To'g'ri. Faqatgina endi bitta joyi ham borda, jihati bor. Faqatgina yosh bolalar bilan ham uzoqqa bora olmaymiz. Haligi aytganimdek, hozirgi zayafkadagi bolalardan 13-tasi bizning akademiyaning bolalari. 13-tasi. Bilasizmi? Bu legionerlarimizni haligi aytganimdek moshi ham katta emas, to'g'ri. Hozir mana qancha katta emasdi? Katta emas degani 7000, 8000, bittasi 10000 oladi. Unaqa hozirgi mahalliy futbolistlar ham o'zimizdagi shunaqa ko'p olishyapti. O'zidan ham. Endi hozir qanaqa? Vaziyat shundan iboratki, biz o'zimizga nima qilib qo'ydik? Baribir o'zimizning akademiyadagi yoshlarimizga e'tibor qaratmasak bo'lmas ekan. Birinchi vaziyatda shu murabbiylarimizni, akademik ishlaydigan murabbiylarni maoshini ko'rib chiqdik hozir.
o'ttigi kerakli jihatlardagi kerakli narsalarni ko'rib chiqdik degani ko'tarildi deganmi yo ko'rib chiqamiz degani? Yo'q, ko'tarildi. Akademiyani murabbiylarimizni maosh ko'tarildi. Chunki ular ishlayotganda bilasiz, futbol shunaqa narsa-da, agarda murabbiyda birovni qo'liga qarasa, siz o'g'lingizni olib keldingiz, anaqa qildingiz, unga muomala qildingiz, boshqa qildingiz, ertaga siz o'g'lingizni asosiy tarkibga qo'yish kerak. Muomala qildingiz, yana pul berdingiz. Pul berdingiz, yo'q, bo'lmasa anaqa qildi. Shuning uchun men murabbiyligiga har doim aytib kelaman, hech qachon ota-onalarni qo'liga qaramanglar. Haqqoniy bo'lsin. Kim o'g'li o'ynasa, shuni sostavga qo'yish kerak. Qolganlarga ham uni ko'rsatish kerak. Imkon berish kerak qolganlarga ham. Bu futbolni shunaqa narsa, faqat bittasini ushlab olib o'ynatursa ham bo'lmaydi. Zamindagilarni ham ko'rish kerak. Degan holda biz kelib murabbiylarni oyligini boshqatdan ko'rib chiqdik. Undan tashqari siz xabaringiz bo'lsa, bizda akademiyada A gruppalar o'sha shunchaki biz anaqa siz to'lovsiz o'qiydi, trenirovka qilishadi. Qolgan gruppalar 400 mingdan pul to'lashadi, kelishadi, ishlashadi. Bu qaysidir mablag' tushsa, biz akademiyaga ishlatamiz va shu kamkosimizdan tuzatamiz. Endi neftigaz tarafdan bizga qo'yilgan vazifa ham shuki, o'zimizni o'zimiz pul topishga ham o'tinglar deyilyapti, vazifa qo'yilyapti. Bu ham to'g'ri, bu ham to'g'ri qo'yilayotgan vazifa. Ya'ni neftigaz klub o'zini o'zi qoplasin degan. Qoplasin degan vazifani qo'yilyapti. Qanchalik uddalayapsizlar buni? Buni o'ylaymanki, yomon uddalamaymiz. 10 milliardga yaqin yilgi pul topamiz hozir kunda. Bu qanaqa daromad shunda? Bu daromad qaysidir qismi hozir mana shu bolalarimizdan tushadi. 400 mingdan qaysidir qismi bizga berilgan stadionga tushgan arendatorlardan tushadi va biz yillar davomida mana o'tgan yili ketdi O'rozov, Jahongir O'rozov sotildi, 200 ming hozir nafasi tushibdi. Keyin mana undan oldin ketgan futbolchilarimizdan yana tushyapti pullarimiz, o'sha kompensatsiya pullari tushyapti. Shu jihati bilan biz hozir shuncha pulni biz o'zimizga qo'shimcha daromad qilyapmiz. Bu nima deydi, neftigaz qo'ygan talabi. Bu talab to'g'ri. Endi aytilyapti, misol uchun hadib neftigazdan shunchaki olinmasdan o'zingizlar ham qattiq mablag' topinglar, o'zingizlarni o'zingizlar boqishga harakat qilinglar deyilyapti. Endi bu dunyodagi bo'layotgan futbol o'zi to'g'ri shunaqa endi, lekin shu O'zbekistonda ham mashinga endi harakat ketyapti hozirgi kunda bizda, endi bizda. Hozir aytib o'tganingiz, u millat tishlanayotgani, o'zi umuman sizni rejangiz qanaqa bunyodkordi? Masalan, 2 yildan keyin mana bu ishlarni qilishni rejalashtirganmiz, mana buni bu darajaga ko'taramiz degan bir aniq reja asosida bo'lyaptimi harakat hozir? Bor, rejamiz bor. Bilasizmi? Bu bilmayman, hozirga aytdim, 300 dan yiroq bizda shtat bor. Shundan, lekin buncha shtat bilmayman qaysi komandada bor, lekin bizda juda katta. Territoriya katta, akademiya katta, ishchilar ko'p, personal ko'p, boshqasi. Endi berayotgan mablag' bu faqatgina asosiy tarkibda emas. Bizda bu yerda anaqa dublimiz bor, U19 bor, birinchi ligamiz bor, ikkinchi ligamiz bor, yoshlarimiz bor, женский komanda bor, mini futbol bor, bilasizmi? Da to'g'ri, boshqa komandalarda mini futbol boshqasida bor, lekin boshqa komandalarga qaraganda bizga berayotgan neftigaz puli bizga hammasiga yetkazishimiz kerak. Bilasizmi? Hech qaysi bir komanda dublimizdan boshqasimi, haligi bir kunda borib, haligi taksida borib o'ynab qaytadigan anaqa qilmaymiz. Professional yosh bolalarimiz bo'lsa ham o'shalarga sharoit yaratib beramiz. O'sha imkon darajada borib, o'yinga tayyorlanib, gastinsiyada yotib o'sha o'yinini o'ynab, yana kelib sharoit yaratib beramiz. Berayotgan mablag' faqatgina asosiy tarkibda emas. Bir xil jamoalarda berayotgan o'sha bilmayman endi kimdadir 55, 50 qanaqadir anaqa milliard so'm ajratilgan, birinchi, ikkinchi, o'nsa ikkita komanda o'sha женскийga mini futbolda bizda juda ham hammaga ajratilgan bu mablag'imiz. Shuning uchun bizga neftigazdan shunaqa topshiruv bo'lgani boshqa qilgan, biz ularni ham to'g'ri tushungan holda o'zimiz harakat qilib, o'zimiz ham pul topyapmiz. Keyingi aytgan nimangiz, aytayotgan rejamiz biz shu yosh bolalarimizni imkon darajada ularni saviyasini ko'tarib va yaxshi klublarga, mana hozir ketdi-ku, Fayzullayev ketdi, mana shu o'zimizda Rubinga ketdi bolalarimiz.
mana olimpiya terma jamoasida o'ynagan 8 ta bola bizani akademiyadan chiqqan bolalar. 8 tasi. Lekin 8 tasini hozir kunda qarasangiz, ko'pchiligi bitta Mahmud bizda o'ynayapti, qolgan hammasi komandalarda, masalan, boshqa jamoalarda. Jaloliddinov bilasiz, Neftchida hozir olimpiyadan ketgan. Bilasizmi, shu bolalarni vaqtida shu to'ri kontraktini qo'yishmagan. Ketilgan, haligi yozilgan, haligi finans pritizi nemayin deb ketilgan. Husnimamizga Hikmatli o'g'li Abduqodir Husanov ham mana hozir kompensatsiya olmaymiz. Kerak paytda bizani o'zimizni tarbiyalanuvchi bo'lgan, 4 yil bizda bo'lgan. Tushunasizmi? Hozir Fransiyada qanaqa kam jamoada o'ynayapti. Vaholanki shuni to'g'ri hujjatlarini to'g'ri qilganimizda klub ham o'zi klub o'zi shunaqa topish kerak. Chiqardimi bolalarini? Bolalardan foydalanish kerak. Har doim aytaman. Ko'p yig'ilish qilib o'tamiz, bolalarimiz akademiyada yotgan bolalarga fidoilik kerak, klubga fidoilik kerak. Bu haligi oxirgi payt shunaqa bo'lib ketdiki, kontrakt tugayotganda agent kelib, "Sen cho'zmagan, bo'ldi, bu yoq hammasi pishadi" deydi. Shu bilan 10 yil, 12 yil mehnatli singan bolani bir kunda, ikki kunda agent olib ketib qoladi. Boshqa klubga qo'yib. Ana bolada tushuncha yo'q. O'ylaydiki, palon pul olsam, hozir ayqa borsam yana ko'proq pul topaman deb. Fidoilik, shuni komanda boqdi, tarbiyaladi, futbolga o'rgatdi. Shu narsa ularni singdirishimiz kerak ongiga. O'sha qilayotganda kontraktini agent bilan kelib maslahatlashish kerak. Cho'zish kerakmi, to'zish kerak emas. Uning uchun biz hozir juda ham katta ishlar olib boryapmiz, Neftigazga ham rahbariyatga ham berganmiz, yosh futbolchilarimizni o'sha sharoitini yaratgan holda bir necha yilga kontraktlarini tuzib qo'yib, ularni nima deydi, shart-sharoitini yaxshilab, yotog'ini, ovqatini, boshqasini shu darajada ko'pchiligimni hozir kontrakt boshqatdan qilaman. Xo'p, ko'pchilik deganda nechta futbolchi va qay darajada cho'zilgan? Kimlarni ayta olasiz nomlardan? Nomlardan mana xabaringiz bor, o'tgan yili jahon chempionatida o'ynab kelgan 2006-yil bolalar o'ynab kelishdi. Alloh bergan Karimov. Ha, birinchisi, ikkinchisi Azizbek, Saidov, Amirbek Saidov, 4-5 ta bola bilan bu ko'zga ko'ringanlar. Hozir shu jahon chempionatiga borib kelgan Varatarimiza bilan, Yusuf bilan cho'zdik kontraktlarni, oyligini, maoshini qo'yib, yana 3 yilga, 2 yilga cho'zdik. Bularni bemalol Alloh xolasa o'zimizni qoldiramiz. Endi qolgan yoshdagi bola dubldagi xuddi shunaqa 19lar bilan, 2007-yil bolalar bilan har bir terma jamoa vozrisida kamida 4 ta 5 ta bola terma jamoa a'zosi bo'ladi. Har bir 17, 15, 10 nimada. Bu jarayon qanaqa bo'lyapti? Jarayonda biz talab qo'yamiz, biz seleksionerlar bor. Bizda seleksionerlarni Toshkentning o'zida o'tirmagin doimo, shaharning o'zida. Biz seleksionerlar viloyatdan oldim. Viloyatdan olib mana Anamatov Bahodir degan yigitimiz bor. Sobiq futbolchi. Sobiq futbolchi. Mana hozir o'sha Surxondaryo, Qashqadaryoga buni qildik. Men endi shunaqa fikr berdim. Buni fikrni bir anaqada o'rganib kelgan edim. Krasnodarda akademiya bor, bilasiz, Galitskiy ochgan, juda katta. O'sha yerda bir borganimizda ko'rib, boshqa qanaqa ishlaysizlar deganimizda ularda ham o'sha region deyiladi, region bo'yicha ularda seleksioner qo'yilgan. Biz ham xuddi shu anaqani qilmoqchimiz. Hozir bu Dalinadan, bu Voxadan bo'ladi, bu yerdan bo'ladi. Seleksionerimizni o'sha yerda o'zida ko'rib, bolalarimizni bizga shaharga olib keladi, yaxshi bolalar. Mana yo'lga qo'ydik. Endi bu ozgina vaqt kerak bo'ladi, vaqt kerak bo'ladi. Olib kelgan bolalarni ham sirasi bu yerda guruhda bo'ladi bizdagi seleksioner shtab bo'ladi. Bu yerda men boshchiligimda trenerlar bilan akademiya direktori ko'rib chiqamiz. Qanchalik bu bola bizga to'g'ri keladi, nima sharoit yaratib berishimiz kerak, o'qishi, yotoqxonasi va hokazo. Boya bandir masalasida savol berganda juda yumshoq javob berib ketdingiz. Shuni ochiqlab berib keta olasizmi? Mana hozir bandir ko'tarilayotgani bu hozir Bunyodkor fan klubini to'liq noroziligini bildiradimi? Sizni iste'foingizni so'rayotganini bildiradimi? Mana shuni ochiqlab berib keting, o'zingiz versiyangiz. Boya birinchi savol bilan boshladim, lekin boshqa mavzuga o'tib ketib qolganimiz uchun men endi yana qayta beryapman shu savolni. Men o'ylaymanki, bu yerda
shaxs bo'lib turibdi, shaxslar bo'lib. Qatta turibdi, ya'ni qaysi ma'noda? Endi chetdan beri boshqa va fan klub bilan gaplashsam, juda hammasi to'g'ri tushuna, boshqa qila Murod aka, bo'lib tushunamiz, shuncha ishlayapsiz, biz kutamiz, vaqt kerak degan fikrlarni ham eshitdim. Hech qanaqa muammomiz yo'q dedi, lekin bu yerda yosh o'sha kimdir zakaz deb o'ylayman, u ko'tarib boshqa qotgani yana bir bor aytaman. Kimni zakazi bo'lishi? Endi bu yana qaytib ishga qolmoqchi bo'lib, kelmoqchi bo'lganlarni. Bu shaxsiy o'zining fikri bu. Misol uchun o'sha bo'ladi, aytamiz, kim keladigan bo'lsa, misol uchun orqamizdan har xil narsalarni yozib, boshqa qilib yurgani, borib yurgani o'sha shaxsiy fikri. O'sha odamlarga aytmoqchiman. Haliga birinchidan sabr qilishlik kerak, ikkinchidan manja bo'ldi. Ushlab bir narsalar qilib, yo millionlar topib, o'g'irlik bo'lib nasib qotganim yo'q. Shu komanda yaxshi bo'lsin deb jon kuydirib kelmoqda doimo. Endi oxirgi kunlarda bu juda ham bir nalaga kayfiyatimga ham, boshqasiga ham ta'sir qildi. Shuncha joyda ishlab. Men bunaqasini hech vaziyatga tushmagan edim. Shuncha joyda ishlab. Bilasizmi, 9 yil kollejda ishladim, Manipis kollejda. Qanchadan chempionlar chiqardik, boshqa qildik, natijamiz zo'r bo'ldi. Vasiliyda zaminister bo'lib ishladim. Bu Rio Olimpiadasi bilan bog'liq bo'ldi. Rio Olimpiadasida 13 ta medal bo'ldi. O'ylaymanki, qancha tur azgina bo'lsa ham hissamiz bor deb o'ylayman. Endi mana hozirgi kunda bir bilmayman, endi to'g'ri haligi 15 yorug' 15 qorong'i qanaqadir bizda shunaqangi vaziyat bo'lib qoldiki, omadsizimiz, ya'ni ketidan har bir vaziyatda qizil kartochka bo'lib qoldi, sudyalarning qattadir xatosi bo'lyapti. Hammasi bir bo'lib keldi-da, mana shunaqa bo'ldi. Mana hozir shuncha bo'lib o'tgan voqealar. Boya aytganingizdek, bu avval ishlagan joylarimda kuzatilmagan deyapsiz. Mana shu qarshiliklarga qaramasdan siz o'z prinsiplaringizga sodiq qolmoqchimisiz bu yog'iga ham? Endi o'z prinsipi qanaqa oxirgacha chiroyli yetkazish, natijalarimizni a'lo qilish, to'g'ri ishlash vaqt ko'rsatadi-da endi bu yog'ini ana qilib. Endi shu komandani bu situatsiyadan olib chiqib ketish o'z prinsipimizni qanaqa prinsipim bitta mana. Halol ishlash, komandani to'g'ri yondashish va rahbariyat qo'yilgan anaqani vazifani to'g'ri bajarish prinsip qanaqa yana bo'ldi. Xo'p, joriy mavsumdagi bunyodkorga qo'yilgan maqsad nima hozir? Oldiga qo'yilgan maqsad bu yilgi o'zi endi sezonning oxirida joy katta maqsadlar edi. Endi hozir kelgan sharoitdan ko'ra shu 6 ta likka olib kirish, ya'ni ikkinchi sezonda hozirgi davrda biz sal kuchayishimiz kerak, yana mahalliy futbolistlar bilan ham legionerlarni qaysi biri o'ynab ketsa qarashimiz kerak, qaysi birlar xayrlashishimiz kerak. Shu qo'yilgan vazifa. Joriy mavsum startini provol deb hisoblaysizmi yo'qmi? Startini? Provol. Buni to'g'ri tan olish kerak. Tan olishimiz kerak. To'g'ri, biz qo'yilgan maqsadni to'g'ri qila olmadik, chunki sabablarini tushuntirib o'tdim hozir. Banner haqida fikr almashdik va bu banner masalasi agar davom etaversa, sizlar reaksiyasiz qanaqa bo'ladi? Masalan, har o'yinda mana shunaqangi banner ko'taraverilsa. Endi xudo insob bo'laga bersin. Endi bir ko'rish kerak-ku, natija ham yaxshi natija bo'lsa, ko'tarish menimcha bu anaqa bo'lsa kerak. To'g'rimi? Nimaga to'g'ri kelmasa kerak deymi haqiqatga? Ko'rish kerak. Endi shu jarayonda haligi qotgan odamlar ham ozgina o'zi fikrlasa, hozir nima qotdi, nima bo'lyapti deb. Men o'ylaymanki, yaxshi bo'ladi. Endi bu yana bir bor aytaman, bu yerda yuridan bunyodkorni sevgan odam bunaqa qilmaydi. Hozir situatsiyani tushuntiribdi, hamma ko'rib turibdi, bilib turibdi. Men ham sport direktori ham, boshqa ham biz jamoani yaxshi bo'lsin deb boshlagan edik. No endi bo'ladi bu narsa. Futbolda bo'lib turadigan narsa. Har doim bir xilda ketmaydi-ku, misol uchun. Mashu kimda legioner o'ynab ketmayapti? Qaysi komandada? Nasaf olaylik. O'tgan yili mana o'sha Argentinadan kelgan o'yinchimiz qanaqa bo'ldi? Hozirgi o'ynayotgan legionerlar ham ularda ham o'tiribdi zaminda. Xo'p, nechchini olaylik? Mana hozir palon pulga olim nafada aytishing. Palon pul qancha? Endi palon bizga yechimga qaragan 20 dan ortiq oladi ular. Buni so'ngusi haqida gap ketyapti. Ha, bitta gol urdi, boshqa qildi, mana shunaqa anaqa. Endi biz unaqa darajada pulli legioner olib kelmadik. Tushunasizmi? Unaqa darajada biz legioner olib kelmadik. Shuning uchun
nima deydi, bu jarayonda ham nima deydi, ja haligi to'g'ri xulosa chiqarishimiz kerakdi. O'zimiz haligi hamma ham o'ylagan plan chiqurmaydi. Qattadir xato bo'ladi. Inson bor, xato qiladi. Ishlamagan odam xato qilmaydi deydi-ku. Shunaqa-da hozir. Lekin buni biz tan olamiz. Lekin xatomizni tuzatamiz. Xatoni ketidan xato qilsa bu endi noto'g'ri bo'ladi. Xatoni tuzatib ishlayapmiz biz hozir. Akademiya haqida biroz suhbatlashamiz. So'nggi yillarda Bunyodkor akademiyasini tarbiyalanuvchilarini biz katta musobaqalarda ko'ryapmiz, lekin ularni Bunyodkorga naf keltirayotganini juda kam ko'ryapmiz. Bu nima bilan bog'liq? Mana boy aytib o'tdingiz, U23 jamoasida 8 ta futbolchim bordi. Edi, sobiq Bunyodkorchi o'ynayapti deb. Bu nima bilan bog'liq? 8 ta futbolchini birortasida transfer huquqi qolmaganmi Bunyodkorni? Qolmagan. O'sha paytda bu qanaqa? Bu to'g'ri hujjatni to'g'ri qilish kerak edi. Aynan piski terma jamoaga beryapmiz, bu bizani sharafimiz. Terma jamoaga yetkazib berish bu birinchi vazifamiz. Lekin ular bilan shunaqangi tuzumni olib borish kerak ediki, o'sha qaysidir ma'noda yana qaytib kelish kerak. Yo bo'lmasa ular sotilgandan keyin o'zi bizga pul kelish kerak. Tushunasizmi? Mana bitta ketayotganda 4-5 tane o'sha paytda hech qanday hujjat qilinmagan bolalarimizda. Bu birinchisi. Ikkinchisi endi o'sha mana hozir aytayapman-ku, ko'pchilik bilan ko'proq yilga tuzyapmiz. U har doim monitoring olib borish kerak, kuzatib borish kerak, o'yinini ko'rish kerak. Endi bu yosh bola 1 yil yaxshi o'ynasa, keyingi yil o'zi formadan chiqib ketishi mumkin. Uni 5 yilga, 6 yilga qilib qo'ysangiz, ertaga shuncha yil unga pul to'lab berasiz. Har bir o'yinda dubllik o'yinini bo'ladimi, yo 19 yo pastiga anaqa bo'ladi, uni ko'rgan holda murabbiylar bilan u ishchi seleksioner bilan murabbiylar bilan ish olib borish kerak. O'sayaptimi bola yo joyida qotdimi deb. O'sayotgan bola bo'lsa, kontrakt tugayotgan bo'lsa, uni kelib bir necha yilga yana cho'zish kerak. Qanaqa uni gapirib, uni maoshini gaplashib, sharoitini gaplashib, uni tushuntirib, boshqa ishlar o'z ketyapti bizda. Aha, Bunyodkor jamoasini akademiyasi haqida so'ramoqchi edim. Ayni damda yosh futbolchilarga nisbatan qo'yilgan talablar qanday? Ya'ni o'zingiz akademiyani boshqarasizmi? Ya'ni o'zingiz kuzatasizmi? Akademiyada bo'layotgan ishlardan xabardormisiz? To'liq akademiyani ham tasarrufimizda ushlayapmiz deb ayta olasizmi? Ayta olamiz. Har seshanba yig'ilish bo'ladi. Nazoratga olamiz, ertalab kelib ko'ramiz. Har bir shahar chempionatidagi, respublika chempionati o'yinlarini bevosita kuzatib boramiz. Hozir kunda Murod Otajonov murabbiylik direktorlik qilyapti. Akademiyada va hikmatga topshirganmiz Abduqodir otasiga. Ana endi uli ish olib borilyapti. Endi bu ishni yana mukammal bo'lish uchun har doim nazoratda bizda. O'yinlar ham, boshqasi ham. Haligi aytganimdek viloyatdan olib kelyapmiz futbolchilarni, yaxshi-yaxshi futbolchilarni jalb qilib olib kelyapmiz. Andijondan oldik, hozir Farg'onadan oldik bolalarimizni. Har o'yindan o'yinga kuchaytirib borishimiz kerak yildan yilga, o'yindan o'yinga. Shunaqa anaqa qo'ydik. Mana hozirgi rahmatli Aziz Hajiyev Akmal akani anaqa xotirasida o'ynalgan turnirda 2012-yildagi bolalarimiz g'olib bo'ldi. Juda ham yaxshi o'yin ko'rsatdi. Bolalarimiz juda ham yaxshi hozirgi yoshlarimiz. Joriy mavsum Superligasida Bunyodkor juda ham yomon start olganiga qaramasdan, asosiy maqsad hali ham o'sha kuchli oltilikda bo'lishmi? Hozirgi jamoa oldiga qo'yilgan maqsad. Shunaqa qo'yishimiz kerak o'zi. Hozir jamoa oltilikka kirish kerak deb qo'yibmiz. Endi to'g'ri hozir juda katta qo'yibmiz. Asosiy anaqa, endi hozir sharoitimizni yaxshilab olib, past o'rinda emas, o'rta o'ringa chiqib olsak ham xolisa inshaalloh yaxshi bo'ladi. Endi qo'yishga maqsad qo'yaveramiz. Oldindan qo'yib, mana bu anaqa. Lekin shunga yarasha murabbiylarga ham biz sharoit yaratishimiz kerak. O'yinchilar. Qaysi ma'noda murabbiyga sharoit yaratish? Sharoit seleksiya ishi. Mana hozir ketyapti seleksiya ishini qo'yamiz, boshqasini, har o'yinni tekshirilyapti. Qaysi bolamizni o'zida. Bilasizmi, hozir yoshlarimiz shunaqa qanchadir ozgina o'yini chiqsa, keyin kechishdi o'yindan keyin sifat ketadi. Sifat ketadi. Mana Sultonov o'tgan yili esingizda bo'lsa, nechta gol urib, yaxshi bir 15 minut 20 minut uni ikki taymga qo'ysangiz, u o'ynamaydi. Hozirgi kunda murabbiylarimizni nimasi bilan yoshlarimizga o'tkazdik, ularni vaspitat qilyapmiz, qarayapmiz. Xuddi shunaqa. Buni
qaysidir o'ynagan o'yini uchun futbolistni har doim sostavga qo'yish bu noto'g'ri narsa. Qattadir noto'g'ri, sportda natijasi past bo'lsa, uni obязательно nima deydi, tarbiyalash kerak, joyga qo'yish kerak. Hozir yoshlarimizda shunaqa bo'lib ketgan, past ozgina qo'liga purt tushsa, boshqa qilsa o'zgarib ketadi. Buni nazorat qilib turishimiz kerak. Men shu savolni sizga bermoqchi edim. Mana Bunyodkor jamoasini yoshlar jamoalarida, masalan, U14, U16, U19, dublyorlar, masalan, o'rinbosarlar jamoalarini taktik o'yin uslubi bir-biriga o'xshash, ya'ni bir hammasi bitta sistemada futbol o'ynaydi, lekin asosiy jamoa unday emas. Asosiy jamoaga ko'chmaydi shu narsa. Men shu narsaga juda ko'p hayron qolaman. Ya'ni akademiyadagi o'sha ko'p yosh toifadagi siz o'sha akademiyangizdagi jamoalaringiz, masalan, U19, U16, U14 bir-biriga o'xshash o'yin strategiyasini foydalanadi. Ya'ni to'p nazorati, hujumkorlik, agressiya, pressing, lekin asosiy jamoaga kelganda o'zgarib qolyapti. Ya'ni bolalar futbolida Bunyodkor O'zbekistondagi kichik qudratli kuchdan bittasi bolalar futbolida. Buni tan olish kerak, chunki bolalar futbolini kuzatib borgan jamiki borki, muxlislar buni tushunishadi. Lekin kattalar jamoasiga o'tganda nima bo'lyapti? To'g'ri savol. Endi bu murabbiyning mahorati. Murabbiyning mahorati. Qancha bo'ldi hozir yurtdagi ishlayotganiga? Bir oydan ham ziyod bo'lishi mumkin. Xo'p. Endi ozgina vaqt kerak. Ozgina vaqt kerak bo'ladi. Endi yana aytamiz, birdaniga hamma narsani birdaniga qilish qiyin, juda ham qiyin birdaniga qilish. Keling, nazorat solaylik bir mana Namanganga olaylik hozir. Navbahor masalan. Navbahor olaylik, misol deylik, Navbahor olaylik. Xo'p. Samvel Babayanni o'tgan yil ham uni oldingi ham chempions qilishga juda ham katta sharoit yaratib berildi. O'yinchilar eng zo'rlari olindi, to'g'rimi? To'g'ri. Ya qanaqa natija deyiladi-da? Xo'p, nasaf olaylik. Mana bir necha yillik tajribaga ega bo'lgan juda ham akademiyasi boy, juda ham yaxshi chempionatimizda sovrindor bo'lsa, lekin hali chempion bo'lgani yo'q, to'g'rimi? Endi mana hozirgi kunda shundoq kelib, bir pasta chempion qilaman degan odam o'zi noto'g'ri bo'ladi. Uning uchun vaqt kerak bo'ladi. Yangi jamoa, yangi o'yinchilar, legionerlar bo'ladi. Men hozir buni haligi o'zimni oqlash uchun uzoq odamman komandamizdan, lekin ozgina vaqt kerak bo'ladi murabbiyga ham, ichiga kirishiga, boshqasiga o'rgatishiga. O'ylaymanki, vaqt bilan Zetullay bu ishni qiladi, uddalaydi. Superligada hozir yaxshi natija qayd etish qay darajada moliyaviy holatga bog'liq? Ya'ni jamoalarni hozirga erishayotgan natijalarning necha foizi moliyaviy holatidan kelib chiqib qo'lga kiritilyapti? 80-90 desam adashmagan bo'laman. Misol uchun qolgan murabbiyni anaqasi. 90-80-90% yaxshi o'yinchilarni olsangiz, qolganini hammasi murabbiylik qiladi. Yaxshi pozitsiyalarda, zamini zo'r bo'lsa, skameyka. Tushunasizmi? Qolgani hammasi murabbiyning qo'lida. Endi 80-90 sal oshirgandirman, 60-70% juda ham bunga kerakli narsa-da. Skameyka zo'r bo'lishi kerak. Nima bo'lishi kerak? O'yinchi yaxshi bo'lishi kerak, iqtidorli o'yinchi bo'lishi kerak, chiqotgan zamini zo'r bo'lishi kerak, o'yinni usilit qilish kerak, pastga tushirib yuborish kerak emas. Buni hammasi bog'liqda. Endi qolgani murabbiyni. Xo'p, mana hozirgi Bunyodkor jamoa Superligadagi necha foiz jamoadan byudjeti kichikroq? Men sizga hali aytdim-ku, bizdagi byudjet mana o'tgan yil 43 milliard bo'lgan. 43 milliard bo'lgan. 43 milliard endi yana hammaga bu bitta bu asası, bitta katta jamoaga emas. Bu katta jamoaga emas. Bu katta jamoaga emas. Hammaga bu 43 milliard. Bu yil hammaga deganda bu 300 ta personal, 6 ta jamoa. Jamoa bu jenski ichida o'tiribdi, mini futbol o'tiribdi, boshqasi o'tiribdi. Mana birinchi ligamiz bor. Tushunasizmi? Yoshlarimiz bor, hammasiga bu 43 milliard endi. Endi yana o'sha qo'shildi, ozgina o'sha 10 milliard bizdan etilgan, yana ozgina qo'shib berildi. Boshqa jamoada bunaqa personal yo'q, bunaqa katta anaqa yo'q. Tushunasizmi? Shuning uchun men o'ylaymanki, birinchidan to'g'ri qo'yamiz. Qanaqa fundament yaratib yoshlarimizni to'g'ri ketyapti. Agarda bo'lsak bo'lardi, biz ham hammasini yo'q, sizlarga hech narsa yo'q, faqat jamoa ma'mulligi bo'ladi asos tarkibda. Olsak bo'ladi palon puldan, o'yinchidan. Qilib, lekin biz o'zimizdan keyin chiqaramiz. Xohlasa shu bolalarimiz o'ynaydi, shu bolalarimizni
o'sha legionerlarni man to'g'risini aytadigan bo'lsam, vaqti kelib legionerlardan ham endi oladigan bo'lsa bir ikki kalla uch kalla zo'rini olish kerak ekanda. Endi zo'ri ham u ham zo'r pul turadi. Qancha taxminan zo'ri? Endi zo'ri, endi mana o'zi hozir bilib turibmiz, kim qanchada o'ynayapti boshqa komandalarda. Endi o'shalar ham bizning chempionatda kim ayta olasiz hozir bitta legioner bir man 3 yil 4 yil avvalda Chiranni bilardim, haqiqatan ham zo'r kit o'tgan yil ham. Yo'q, hozir unaqa. Hozir unaqa emas. Hozir unaqa legioner yo'q. Hozir legioner yo'q. Endi savol qo'yilyapti, legioner bizniki qanchalik anaqa, endi qanchalik to'g'ri uni olishimiz. Endi o'sha aytgandek, u pulga misol uchun normal legioner kelmaydi. Legionerlar yaxshisi qimmat. Keyin bizning chempionatimizda misol uchun kelayotgan terma jamoada o'ynab yurganlari kam. Bitta ikkita bo'lmasa agar o'sha o'zini milliy terma jamoasida. Milliy terma jamoasida. Bunaqada yo'q. Bunaqada yo'q. O'shaning uchun men shu narsaga amin bo'lamanki, baribir qattadir o'zimizni legionerlarimizni bolalarimizni o'stirishimiz kerak. Xo'p, mana bu fikr sizga joriy mavsumdagi legionerlarni omadsiz xarididan keyin keldimi yo avvalroq shu fikrdamidingiz? Avval ham shu fikrda edim, lekin men majbur bo'ldim. Hozir yoshlarimizdan ko'p qila olmaymiz. Endi yana bitta nima deydi? Og'irlik bir vaziyat bo'ldi. Bizani o'tgan yili esingizda bo'lsa, kapitanimiz O'lmas Aliyev. Bilasizmi, juda ham noqulay anaqaga qo'yib ketdi bizani. Qaysi ma'noda? Qaysi ma'noda? U bilan shartnoma shu og'zaki kelishgan edik. Bo'ldi qolasan, uni saroyini qilib bergan edik hamma narsasini. Oxirgi kunda u agentga bilan shartnomasini tuzib ketdi. Tushunasizmi? U bizani bitta yo'qotish bo'ldi. Erkin agent sifatida qo'yib yubordinglar. Chunki shartnoma tugagandan keyin uni boshqatdan qilishimiz kerak-ku. Uni bosh shartnoma. Men tekinga qo'yib yubordinglar, sodda tilda aytgan. Sodda tilga aytgani ketdi. Chunki bu haligi gapda, haligi agentni tuzmayap turgin deydi. To'xta ko'rgin deydi. Ertaga ant ko'proq bo'lsa, antga boramiz deydi. Ma'mitda buncha berayotgan deydi. Mashina qilib ozgina-ozgina u bu o'yin qilishadi, oxiri keyin yo'q, xo'p deydi, yo'q, ayqa borib boshqa tuzib keladi. Tushunasizmi? O'shaning uchun juda bir anaqaga qo'ydik. Endi shu bola ham bo'lganda, biz ham orqamizda zal o'yinchiroq bo'lardi. Ikkinchisi biz berdik yosh o'yinchimizni Olimpiya terma jamoasiga Zoyiddinov Sashani berdik. O'ynadi, kuzatgan bo'lsangiz. Jarohat oldi. Jarohat oldi. Lekin uni birinchi kurgidan keyin qaytaradigandek qilib berdim men. Birinchi kurgacha berdim, hozir qaytish kerak. Endi xudo xolasa oyog'i sog' salomat bo'lsa, u ham yordam beradigan. Mana shunaqa jihatlar bo'ladi-da. Endi shular hammasi yaxshi bo'lsa bizga legionerlarga jo unaqa anaqa yo'q. Endi hozir kunda bilmayman, bitta bunyodkorda emas, O'zbekistonda hujumda o'ynaydigan futbolchi juda ham kam. Nima bilan bog'liq bu? Endi nima bilan bog'liq? Bog'liq endi bilmasam qanaqadir alohida hujumchi trener ishlatishimiz kerakmikan, ko'rishimiz kerakmikan, bilmayman. Oxirgi yillarda juda ham kamayib ketyapti hujumchi. Terma jamoamizda ham olaylik, kim Shomurodovdan o'rnini bosadigan Sergeyev, yana kim bor? Bo'ldi, shetda shuni tugidim. Juda ham muhim bu, juda ham muhim. Hozir bizda ham xuddi shunaqa. Men sal o'pti bor deb Temurxo'jani oldik, yordam beradi deb. Endi u ham Temurxo'jani maoshi legionerlarnikidan kammi, ko'pmidi? Sal ko'proq legionerlarnikidan. Endi Temurxo'jani biz endi o'pitni shuni bo'lgan deb oldik. Legionerlik bilan baribir barobar oladi, mana qilib. Endi nima desa bo'ladi? O'zi umuman oshkor qilish kerak emas, endi u futbolistlarning anaqasi-ku. Endi lekin men kak rahbar aytaman, ularga ham juda boshqa komandaga, ya'ni osmon emas. Endi Mirrahmatov oldik, mana o'ynab ketadi, o'zimizni akademiyani bolalari Mirjahon Mirrahmatov qaytardik. U ham hali unaqa optimal formada emas. Endi shu bolalarimiz ham biz xohlaymiz terma jamoada o'ynashini, shu yerda chiqqan. Endi yoshlar bo'yicha ham Nabadayshini qidirvomiz, baribir o'ylaymanki, juda ham haligi hozirgi kunda kam nabadayshilar, sifatli nabadayshilar. Shuning uchun majburmiz yana hozir qidirgani, gol uradigan, bir foydasi keladigan nabadayshilar baribir qarashimiz kerak.
yoshlar o'rtasida ham, boshqasida ham. Siz sobiq futbolchisiz, o'zingiz ham futbol o'ynagansiz va siz ham futbolchi sifatida rahbariyat bilan suhbatlarda ishtirok etgansiz, ya'ni klub rahbarlari bilan juda ko'plab savollarga erishgansiz. Mayli, futbolchilik faoliyati haqida bugun gaplashmaymiz. Bizning futbolimizda nima o'zgardi hozir? Siz endi avval futbolchi sifatida rahbariyatga tepaga qaragan bo'lsangiz, hozir rahbariyat bo'la turib siz pastga futbolchilarga qarayapsiz suhbatlar chog'ida. Futbolchilarimizda qanaqa o'zgarish bor? Umuman futbolimizda nima o'zgardi sizning fikringiz bo'yicha? Mana shu munosabatlari kelgan hozir O'lmas Aliyevni aytib o'tdingiz-ku. Endi birinchi jarayonda shaxsan prezidentimiz juda katta e'tibor qaratyaptilar. Buni o'zi katta baxt bizga. Shaxsan prezidentimiz Shavkat Miromon juda ham katta e'tibor qaratyaptilar. Mana yoshlarimiz chiqqaniga xursand bo'lib, xursandchiliklarini aytib ularga bildirib, sharoitlar juda ham ko'p yaratilyapti bizda. Akademiyalar misol uchun, avval akademiyalar hammasi xalq ta'limi deydi. Xalq ta'limida endi qanaqa xalq ta'limi endi sifatli ishlar, to'y sifatli so'nggi ishlardi. So'nggi ishlarda qancha bo'lsa, anaqa endi hozir sifatli ishlashimiz kerak. Hozir kunda federatsiya assotsiatsiya futboli hammasini direktorlarini futbol o'ynagan odamlar qo'yishyapti. Futbolistlarni ham. U paytda hammasi xalq ta'limidaligida futboldan yiroq odamlar edi. Qanaqa prion bo'yapti, nima bo'yapti, ovqati nima bo'yapti, chiqarayapti, qanaqa bo'yapti, maydoni bormi, yo'qmi. Hozir hammasi boshqatdan ko'rib chiqilyapti. Mana Ermatov, Odil Ahmedov boshchiligida shaxsan Absalom aka o'zlari qaratdilar. Kechagina mana yig'ilganda texnikiy direktor kelgan Mishel degan O'zbekistonda bu Belgiyada ishlagan texnik direktor mana anaqa zborniga yangi texnik direktor olib kelindi. Bularni vazifa bo'ldiki, boringlar birinchi akademiya, bunyodkor, paxtakor akademiyalarga ham yangilik kiritinglar degan topshiriq qo'yildi. Biz xursand bo'lib kelib, suhbatlashdik, ko'rdik, kelinglar dedik. Hozir birgalikda ular bilan bizani har bir treningovka jarayonlarini kuzatadigan bo'lishdi ular. Ko'rib, qatta kamchilik, qatta ishlash kerak, qatta qo'shish kerak, shularni hammasini aytadigan bo'ldi. Bu odamlar vaqti kelganda Belgiyani strukturasini o'zgartirgan odam, Belgiya zborningisini. Endi qilinayotgan ish, hozir aytdingiz, savol berdingiz, qanaqa? O'sayapti futbolimiz. Yanada ham yoshlarga e'tibor berib, sharoitini yaratadigan bo'lsak, juda ham katta ish qilingan bo'ladi. Hozir mahallalar o'rtasida qilinayapti. Oldimizdagi paytimizda ko'rinib emas bo'lar. Hozir boshqatdan yana shunday jarayonda ko'rinib emas emas. Boshqa strukturada o'tkazilyapti. Ularni ko'rilyapti. Har bir vazirlikda o'zini futbol jamoalari tuzilgan holda o'yin o'tkazilyapti. Bu ham qanaqadir ommaviylashtirish. Tushunarli. Buni tushundim. O'zimdan Superliga rahbari sifatida faoliyat olib borish qanchalik qiyin ekan, taxmin qilganmidingiz shunchalik qiyin bo'lishini yo o'ylaganingizchalik bo'lib chiqdimi? Qiyinligi bilasizmi, 17-yil ham rahbarlik qilganman. 17-18 qilgan. Bu nima darajada emas edi. Hozir bunyodkor ancha kelgunimizcha boshqacharoq bo'lib ketibdi. Qanaqa bo'libdi? Endi har taraflamada, endi har taraflama bo'lgani nima desam bo'ladi. Kollektiv orasida ozgina mojaro bor. Man anaqa bu eski bilan holatmi, boshqa bilanmi? Bu birinchidan, ikkinchidan shularni hammasini joy-joyiga qo'yish uchun ozgina vaqt kerak bo'ladi. Endi boshqarish keladigan bo'lsak, aytamanku, har doim har joyda birinchi bo'lib natija zo'r bo'lsa, bu mana mojarolarim hech qanday kelib chiqmasdi natija. Lekin to'g'ri olamiz, natijamiz hozirgi kunda zo'r bo'lmadi. Buni sabablarini tushuntirib berdim. O'sha haligi ikkinchi o'yinimizda Andijonda Usmon Aliyev bo'lgan voqea, bu ham endi boshqacha fikrda qilgan edi uni, hazil qilib boshqa, lekin sirasi prямой kartochka berib, lekin ikkinchi o'zini o'yinchiga tepyaptida o'tda ham qizil kartochka bor. Lekin uni ko'rayotgani yo'q sudya. Bilasizmi, o'tda ularga ham berish kerak edi. O'zini o'yinchisi esida bo'lsa yotqizib qo'yib, uni ham tepgani, o'tda ham agressivni, o'tda ham qizil kartochka bo'lishi kerak. Mana shu taraflar bor edi, bo'ldi-da. Endi buni nima desa bo'ladi? Bahona tib bo'lmaydi. Bu futbolda haligi aytishadi, мелочи не бывает, rus tilida aytishadi. Kichkina narsalar bo'lmaydi. Mayda detallar bo'lmaydi. Hammasi kelib-kelib qachondir o'rtiladi. Shuning uchun ishlayapmiz. Vaqt kerak bo'ladi deb o'ylaymanzgina. Agarda o'sha gap
dilamasak, hech bir anaqa joyi yo'q, bemalol uni topshirib ketamiz. Yo rahbariyat kelib, bu yoqqa o'tgansan, evlan olmading desa ham, buni ham bilamiz. Lekin nima deydi? Natijadan tashqari qolgan narsalar risolda ketyapti. Kollektiv zo'r. Bolalar hammasi yaxshi, bir-biriga inoq. Xo'p, qarang. Murod aka, hozir sizni hikoyangizni eshitsa, xuddi hammasi yaxshiday tuyulyapti-da. Masalan, siz shunaqa xotirjam aytib beryapsizki, xuddi hammasi yaxshi, hech qanday muammo bo'lmagandek. Lekin jamoa atrofidagi o'sha bannerlar chiqayotgan materiallar xuddi bunyodkorda xaos bo'layotgandek, bunyodkorda ichki nizolar ko'payib ketgandek, bunyodkorda hammasi rasvodek taassurot qoldirayotgandek. Lekin hozir siz bilan suhbatlar, o'zi men to'g'risi aytsam, suhbatga chaqirganimda xo'p deganingizga men masalan hayron qoldim. Taklifimga xo'p degan, chunki bunaqa vaziyatda ko'pchilik istamagan bo'lardi kelishki, lekin bitta iltimosimizni yo'q demay vaqtini belgilab kelganingiz, men o'zi shuni o'ziga hayron bo'ldim. Men nimadan qo'rqaman? Nimadan qo'rqishim kerak? Yo'q, mana qarang. Men hozir sizga savol berishim mumkin. Men masalan banner haqida so'radim, batafsil javob berdingiz. Xo'p, hamma savolimga batafsil javob beryapsiz. Demak, shunda hozir bu sun'iy ravishda yuzaga keltirilgan xaos bo'lyaptimi jamoa atrofida? Shunaqa bo'ladi. Xuddi shunaqa. Bu odam qachonki qo'rqadi, bir narsani ayib qilib, bir narsa o'g'irlab qo'yib boshqa. Men nimadan qo'rqishim kerak? Sizlar kelmasdan. Bu narsani to'g'rimi tushunib turibman? To'g'ri tushuntiraman. Hozir kelmay, bo'pti, ariza yozib ketaman, bo'ldi, 2 marta bag'imni ko'targanga deb ketmayman-ku. Ko'targan bo'lsa, lekin meni atrofimdagi, meni tushungan, men bilan ishlagan, bilgan jamoam bor. Odamlar bor, biladi qanaqaligimni, nimaligimni. Shu paytgacha birovni aldab, biz simini, ikkisini olgan odam emasman. Aytishadi-ku, oshing halol bo'lsa, ko'chada yegin deb. Bazos, hech qanaqamiz yo'q bo'ldi. Halollik bilan ishlayapmiz, neftigaz ko'rdi, boshqa qildi. Bitta aybimizda natijamiz, qila olamiz natijani, keltirib olamiz. Natija bo'lmasa, unda yana aytiladi, yaxshiroq mutaxassis olib kelinglar, tushungandim. Natijaga yana bir bor aytaman, o'zi ham kelish kerak edi, ayrim sabab bo'yicha kela olmadi sport direktori. Bu yerda kollektiv qilingan, buni men chaqirib, bu balani men ham bilmaganman. Kimini, boshqasini. No, endi hozir shunaqa bo'lib qoldi, unga ham ayb deb bilmayman, hamma xato qiladi. Lekin bu xatoni hozir tuzatishimiz kerak. Shuni siz ishlashimiz kerak. Xo'p, jamoa atrofidagi o'sha xaos, keling, o'sha boy aytib o'tdingizki, o'sha 10 ta qo'l qo'ygan odam haqida. Men o'sha savolimga javob ola olmadim-da. O'zi umuman boshqacha tonda siz bilan suhbat quramiz deb o'ylagandim bugun, lekin sizning xotirjamligingiz, mana bu har bir savolga dona-dona javob berayotganingiz meni hozir biroz relsdan chiqarib yuboryapti. Nima bo'ldi taqdiri o'sha 10 ta odamni? Avvalambor ular kechirim so'rashdi. Bandan uzr so'rashdi. Ikkitasi umuman aytdim-ku anaqa. Keyin Alloh baribir kechirguvchi, boshqa qilguncha men uni yozibsan, bu yoqqa ishdan bo'sha ketgan. Bu yoq o'ziga havola, vijdoniga havola. Ular vijdoniga havola. Tushunasizmi? Vijdoni toza bo'lib ishlasa, ishlasang hech qanaqa mana ularni ket, boshqa qilmay vaqt ko'rsatadi ular. Qanaqa ishlayapti, boshqa qilyapti. Shuning uchun men kelib bu yoqqa kelgin, davay yozing, meni ustimdan noto'g'ri yozibsan demayman-ku. Endi yozdi o'zi aytadi, o'qimanman, bilmanman, voy bu yoq edi u yoq. Vaholanki Rivaldani ishi qolaversa, ikkinchi yana bitta mavzu qolib ketdi. Bu yerda bunyodkor poylasi ketarkan, City tusharkan, Chilonzor City u yoq, bu yoq, mana bunaqa bo'ldi. Bu masalani ham hal qildik. Va investordan chaqirishgan, bizani ikkita poylamizni olib, o'sha yerga dom pomlarni rejalashtirishgan ekan. Biz u to'xtadik, qonuniy qilib, boshqa qilib, kabinda yig'ilish bo'ldi, bordik. Ko'rdik uni, qanaqa nimaligini investor tushuntirdik. Sizlarga men bu qaysi oylarda bo'layotgan ish bu? Bu hammasi bitta keldi. Bilasizmi? Mas'ul boshidanmi? Mas'ul boshida keldi. Hammasi to'g'ri sensam bitta keldi, hali keldi-ku. Bir kelsa bir kelakanda. Rivalda keldi, bu yerda yutqizib turibmiz. Unisi kelyapti, mana bu bo'yapti. Juda ham og'ir bo'ldi. To'g'risi bunaqanaqani hech qachon ko'rmaganman. Juda ham og'ir bo'ldi. Lekin bu situatsiyadan chiqdik. Bu hal bo'ldi, mana bu hal bo'ldi. Mana hali hech qanaqa muammo yo'q. Hozir lekin daje quriladigan bo'lsa-da ham bizada u stayanga to'g'risida gap ketyapti. Bizning maydonimiz yo boshqasi to'g'risida gap ketayotgani yo'q. Lekin shunaqa gap bor edi. Lekin bu federatsiyadagi Ravshan Ermatov bilan ham UFDagi bo'lalashib bu masalani oydinlik kiritib oldik. Shu odamlar orasida ham bu gap bo'ldi-da. Qoyil xotirjamlikka, sabringizga, savollarimga javob berganingizga tashakkur. Men kutganimdan ham yaxshi suhbat bo'lyapti. Ruxsat bersangiz, yana 2-3 ta savol bor edi mavzuni davom ettirish uchun. Bemalol, bemalol. Xo'p, rejalaringiz qanaqa? Bunyodkordagi va
siz nima voqea sodir bo'lsa, ha bo'ldi, demak ketishim kerak ekan deb hisoblaysiz. Ya'ni siz hozir aytdingiz-ku, men ishni chala tashlab ketmayman dedingiz. Va hozir aytyapsizki, hammasi sekin-sekin joyiga tushyapti. Lekin sizning o'lchovingiz bo'yicha, qaysi voqea sodir bo'lsa, siz aytishingiz mumkin, ha men bunyodkorni ayblay olmadim deb. Bormi shunaqa voqea? Bu bo'lsa qanaqa bu ssenariy ostida bo'ladi bu? Xo'p, endi baribir bu yo'llarni hammasini misoldek qilib qo'ysak ham, natija bo'lmasa, u uje bizani aybimiz bo'ladi baribir. Hamma ishimiz bu yo'q to'g'ri bo'lib, hujjatlar, boshqasi hammasi joy-joyida bo'lib, kollektiv ham joyida bo'ladigan bo'lsa, natija bo'lmasa, baribir javob berishimiz kerak-ku. Baribir nimadir qilishimiz kerak-ku. Shunda o'zimning hech qanaqa muammosi yo'q. Agar natija o'sha bo'lmaydigan bo'lsa, bemalol kirib, men aytib, baribir kontraktimiz dedi, bizga 1 yil qo'yiladi, yil oxirigacha. Endi yil oxirigacha Alloh nasib qilib, Allohdan hammasi, Xudoim nasib qilib, Alloh xolasi hamma joy-joyida bo'ladigan bo'lsa, ishimizni rahbariyatgami yoqib, xato kimda bo'lmaydi, u xato bo'ldi, men bu bo'ldi deb, agarda menga yana boshqatdan shu vazifani berilsa, haliga ko'zimiz yana kattaroq ochgan holda boshqacharoq yana endi anaqani qilamiz, seleksiya ishlarini, boshqasini. Shu o'ylamayman, bu yerda katta muammolar bunyodkorda bir haliga maydonlar hozir nima deydi? Eng zo'r maydonlardan biri. Asosiy maydon ham, tinglovchi maydonlar ham, bolalarda ham, hammasida kollektivda ham atmosfera yaxshi, hech qanaqa. Bitta shu muammomiz, shu natijamiz. Boshqa bo'ldi haliga atrofda bir narsalar yo'q. Ikkinchi muammomiz shu haliga ko'tarayotgan nima deydi? Quloqqa gap kirmaydigan bannerchilar o'sha anaqa. Boshqa hech qanaqa bo'ldi narsani ko'rayotganim yo'q. Animal podcast bu son sizga manzur bo'ldi bo'layman. So'nggi so'z o'rnida Murod aka sizni kuzatib turgan futbol ishqibozlariga, sport so'z saytini, barcha ijtimoiy tarmoqlardagi muxlislarga fikrlaringiz, tilaklaringiz, so'nggi so'zingiz bo'lsa marhamat. Ya'ni qaysi marta bugungi podkastda ayta olmagan so'nggi so'zingiz bo'lsa, shu imkoniyat. Avvalambor sizlarga katta rahmat chaqirganingizga. Men bemalol yana aytaman, xotirjamligim shundan iboratki, o'zimizni to'g'ri men halollikda ishlashni yaxshi ko'rganman. Ya'ni bu yog'iga ham Xudo xolasi shunaqa ishlayman. Hech qanaqa bo'tda bir narsalar yo'q. Endi qolganlarga va to'g'ri tushunishligini xohlayman. Shu orqali aytaman, futbolda meni ko'rib turgan boshqasi bu anaqaga hamma ham tushishi mumkin. Ilohim hech kim tushmasin, hammani omadini bersin, shu qatorda bizani ham omadimizni bersin, hammamizga insof tofiq bersin. Boshqalarga ham, bizdan orqamdan mana qilib yurganlarga ham hammaga insof tofiq bersin Allohim. Shu katta rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Bu Animal podcast sizga rahmat.